Sanatoriy. O'sha olib boring dedingizmi boya shopirga? Ha. Mana biz juda balanddamiz. Eng tepasiga, cho'qqisiga keldik. Samolyotda desak ham bo'laveradi. Mana qarang. Tepadan olyapman. Ha. Mana qarang. Mana qaranglar. Mana juda ham balanddaman. Ana shu bitta trosda ketyapmiz. Mana qaranglar. Mana ana shuncha tepaga chiqdik. Ho. Ho, u tarafda ko'rinayotgan Zomin sanatoriyasi, u pastda ko'rinayotgan. Eng cho'qqisidamiz hozir. Hozir sekin o'sha tomonga qarab tushyapmiz. Mana. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Tushyapmiz. Mana cho'qqidan tushdik-da. Alloh Allohning karami keng, qudrati ulug'. Allohning mo'jizasi bu ham bo'lsa. Boshqalari bizniki mundoqda qiyovon, bu mana tikka ekanda Tikka ekan. qizlar. Ha. Tikka. Shuncha odam ko'targaniga. Ana edi mana sanatoriy. Qani mana? Bundoq qilsak mana. Voy mana. Chiqib ketdi. Sekinladimi? Ana shu yerga tushyapmiz hozir. Yurak tushib ketdi sekin. Uchyapmiz biz. Ha, yana bitta kanat chiqib kelyapti pastdan. Bo'sh ketyapti hammasi. Biz hozir qo'namiz. Sedan obam olib keladi. Tepadamiz. Hali hali qo'nmaysan-ku. Qo'nishingga hali ancha bor. O, bir o'zlari chiqib ketishyaptimikan? O'q tushadi endi, tepadagilar o'q tushadi. Pastga tushyapmiz. Ana shu chiqib ketayotgan kanat. Boya shunda chiqib ketuvdik. Qilishib. Endi bunisidan qilib ana nimada Tushyapmiz. trosda tushyapmiz. Ana shu tros. Shvetsariyaliklarga rahmat. O'zbeklar o'ylab shunchalik qilganiga. Ha, Shvetsariyaga qayda borasan odam? işte. Ertaga tekshiruv bor ekan. Vazirlikni gruppasi bor ekan, vazirlik ishchi guruh ovqatlantirish.